Bugun koronavirus butun dunyoga xavf solayotgan bir vaqtda undan himoyalanish bizning fuqarolarimiz uchun ham birinchi galdagi vazifaga aylanib qoldi. Ayniqsa aholi orasida kasallikning tobora avj olayotgani har birimizni hushyorlikka chorlamog'i va o'z salomatligimizga nisbatan e'tiborni oshirishimizni talab qiladi. Kasallikning aholi orasida keng tarqalishini oldini olish maqsadida bugun bir qator choralar qo'llanilayotgan bo'lsa-da, asosiy masala biz ularga qay darajada amal qilishimizda. Pandemiyaning dastlabki kunlaridan hozirgi kunga qadar aholi bilan yaqin muloqotda bo'lib kelayotgan, og'ir sharoitda ham mehnat vazifasini ado etishda to'xtamagan soha vakillari ayniqsa bu holatda har qachongidanda ehtiyotkor bo'lishlari lozim. Bunday soha vakillari orasida huquqni muhofaza qilish organlari, xususan yo'l harakati xavfsizligi inspektorlari ham bor. Tunu kun xalqimiz osoyishtaligi, yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashga mas'ul bo'lgan bu insonlar har kuni turli toifadagi odamlar bilan muloqotda bo'lishadi. Shu boisdan ularning salomatligi xavfsizligini ta'minlash boshqarmaning muhim vazifalaridan biri sifatida qaralib, barcha yo'l patrul maskanlari, yo'l harakati xavfsizligi bo'linmalari va boshqarma xodimlari muntazam ravishda tahlillardan o'tkazilib kelmoqda. Qolaversa, har kunlik saf yig'inlarda karantin talablari, shaxsiy gigiyena qoidalari xodimlarga tushuntirilib, ular antiseptik vositalar, tibbiy niqob va qo'lqoplar bilan uzluksiz ta'minlanmoqda. Binolarga kirish oldida esa dezinfeksiya tunnellari tashkil etilgan. Albatta, asraganni Alloh asraydi deyishadi bobolarimiz. Bugun hushyorlikni bir zumda esdan chiqarishga haqqimiz yo'q. Bu nafaqat o'zimiz, balki yaqinlarimiz salomatligi uchun ham o'ta muhimdir.